Odamlar u odamlar, bog'da bitgan bodomlar. Eshitmadim demanglar, Surxon elida Navro'z olam boshlandi. Termiz shahridagi muhtasham san'at saroyi hududida erta tongdan garnay surnay sadolari ostida mehmonlar voha ahli kutib olinmoqda. Shuningdek, kun davomida konsert dasturlari va milliy ko'rgazmalar namoyish ham bo'lib o'tadi. Biz, ya'ni Ishonchli radio kompaniyasi ijodkorlari esa siz azizlarga eng yorqin lahzalarni yetkazish harakatidamiz. Demak, shoshiling, siz hali ham uyda bo'lsangiz, hozirning o'zida Termiz shahridagi muhtasham san'at saroyi hududiga keling va maroqli hordiq chiqaring.